Assalomu alaykum. Yakunlanayotgan haftaning asosiy xabarlari doimgidek Kun.uz Digest'da. Biz eng muhim yangiliklar haqida to'xtalib, ayrim xabarlarga munosabatimizni ham bildiramiz. Voqea hodisalarga siz ham befarq bo'lmang, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Yangi o'quv yilidan boshlab maktablarda dars berayotgan 6 fan o'qituvchilarida xalqaro sertifikat olgan holda maoshlarini oshirib olish imkoniyati paydo bo'ladi. O'tgan yildan boshlab xalqaro sertifikatga ega chet tili o'qituvchilarni rag'batlantirish tizimiga o'tilgan edi. Endilikda bunday amaliyot matematika, fizika, kimyo, biologiya va axborot texnologiyalari o'qituvchilariga nisbatan ham tatbiq etiladi. Bu haqda seshanba kuni prezident Shavkat Mirziyoyev ma'lum qildi. Albatta juda katta mablag' kerak, maktablar qurishimiz kerak, quramiz uni. Davlat o'z majburiyatini bajaradi, lekin maktabning ichidagi sifat kim so'raydi? Yig'ilishda maktab o'qituvchilarini yangi metodika asosida qayta tayyorlash bo'yicha umummilliy loyiha boshlanishi e'lon qilindi. Bunda chet eldan tajribali metodistlar jalb qilinib, keyingi 3-4 yilda barcha sinf o'qituvchilari yangi metodika asosida o'qitiladi. Bugungi kunda maktabning eng katta muammosi bu o'qitish metodikasining mutlaqo eskirgani. Afsuski, maktab ta'limi eski qolipdan chiqa olmayapti. Umid qilamizki, yangicha o'qitish uslubi orqali bolaga bilimlarni yodlatishga asoslangan sovetcha uslubdan nihoyat voz kechiladi. Ilg'or tajribalarga ko'ra, bolani darsliklardagi ming xil faktlarni yodlashga emas, balki fikrlashga o'rgatish kerak. Zamonaviy ta'lim o'quvchini aynan fikrlashga rag'batlantirishi, unda muloqot va boshqa yumshoq ko'nikmalarni shakllantirishi, shu orqali intellektual va ijodiy qobiliyatini o'stirish kerak. Prezident yig'ilishida maktablardagi ma'naviyatchilar va direktorlar haqida ham so'z bordi. Ma'lum bo'lishicha, respublika bo'ylab maktablarda 15 mingga yaqin ma'naviyatchi ishlayapti. Prezident ularga qo'yilgan talablarni qayta ko'rib chiqishni buyurdi. Xuddi shunday direktorlarga ham yangi talablar qo'yiladi. 1-sentyabrdan ularni sertifikatlash tizimi joriy etilib, direktorlikka nomzodlar shu tizim orqali tanlanadi. Prezident topshirig'iga asosan maktablarda namunali o'quvchilarning ota-onalariga minnatdorchilik xati va sovg'alar berib borish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Yig'ilishda ixtisoslashgan maktablarni ko'paytirish, maktablardagi sharoitlarni yaxshilash, kompyuter va internet bilan ta'minlash bo'yicha ham vazifalar belgilandi. Rossiya boshlagan urush hammaga, xususan o'zbekistonliklarga ham ancha qimmatga tushyapti. Migratsiya agentligining ma'lum qilishicha, Rossiyadagi o'zbek migrantlarining ish haqini vaqtida ola olmaslik holatlari oshgan. Yil boshidan beri 133 ming nafar migrant Rossiyadan O'zbekistonga qaytib kelgan. Agentlik so'rovnomasida qatnashgan migrantlarning 40% vatanga qaytmoqchi ekanini aytgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti shu hafta bergan ma'lumotga ko'ra, mart oyida urush sababli jahon bo'ylab oziq-ovqat narxlari rekord darajada ko'tarilgan. Juma kuni Rossiyada inflyatsiya salkam 17% ga yetgani ma'lum qilindi. Mustaqil rus jurnalistlari ehtimoliy kelajakka ishora qilgan holda uzoq yillardan beri sanksiyalar ostida yashayotgan Erondan reportaj tayyorlashga ham ulgurishdi. Shu hafta O'zbekiston Markaziy banki inflyatsiya bo'yicha ikkita hisobot e'lon qildi. Ma'lum bo'lishicha, rasmiy inflyatsiya 10.5% bo'lsa-da, narxlar qimmatlashishining aholiga sezilgan darajasi 15.7% ga yetgan. Narxlar o'sishi bo'yicha aholidagi kutilmalar ham oxirgi 5 oy ichida birinchi marta ko'tarilib 15% ga yetgan. Kun.uz'ning rasmiy raqamlarga asoslangan hisoblashlari shuni ko'rsatmoqdaki, oxirgi bir yilda O'zbekistonda shakar narxi 37%ga, kunga boqar yog'i 27%ga qimmatlashgan. Yog' narxi bo'yicha prognozlar ijobiy emas. Rossiya 15 apreldan boshlab kunga boqar yog'i eksportiga cheklov kiritadi. O'zbekiston esa o'simlik yog'iga bo'lgan ehtiyojining 40%ini import hisobiga qoplaydi. Importning 3dan 2 qismi Rossiya hissasiga to'g'ri keladi. Narxlar ko'tarilishiga olib kelayotgan qirg'inbarot urush tugashidan esa hali hamon darak yo'q. Afsuski, Rossiyada hokimiyat hozirgi egalari qo'lida qolar ekan, sanksiyalar hali beri yechilmaydi. Ya'ni urush tugagan taqdirda ham u qanday yakun topishdan qat'iy nazar, sanksiyalar o'z kuchida qoladi. Bu esa Rossiya iqtisodiyotiga sezilarli bog'langan biz kabi mamlakatlar uchun ham jiddiy muammolar keltirib chiqaradi. 2023 yilda inflyatsiyani 5%ga tushirish rejasi armonga aylanib qolishi ham mumkin. Xalqaro sanksiyalar fonida UzAuto Motors Rossiyaga avtomobil sota olmay qoldi.
Ma'lum bo'lishicha buning sababi kompaniya mikrochiplarni Janubiy Koreyadan sotib oladi. Janubiy Koreya esa Rossiyaga qarshi sanksiyalarga qo'shilgan. Qolaversa Chevrolet brendi Amerika kompaniyasiga tegishli. Bu yangilik ichki bozorda navbatlar kamayishiga sabab bo'la olmaydi, chunki Rossiyaning O'zbekiston avtomobil eksportidagi ulushi o'tgan yili bor yo'g'i 1.6% bo'lgan. Eksportning 93% Qozog'iston hissasiga to'g'ri keladi. 9-aprel holatiga ko'ra, Gentra avtomobili uchun navbat kutayotganlar soni 37 mingdan oshgan, yana 17 mingdan ortiq xaridor Cobalt uchun navbatda turibdi. Bu monopoliyaga qarshi kurashgani bilan yodda qolgan amaldorlardan biri shu hafta ishdan ketdi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimidan olingan Bobur Karimov o'z chiqishlarida bir necha bor UzAvto Motors'ga berilgan imtiyozlarni bekor qilish kerakligini aytgandi. Antimonopol qo'mita tekshirishi kerak bo'lgan ayrim holatlar shu hafta ham jamoatchilik e'tiborini tortdi. Bu Toshkent shahar hokimligining navbatdagi shov-shuvli xaridlari bilan bog'liq. Ma'lum bo'lishicha, hokimlik 8-mart kuni o'z tizimidagi ayollarni taqdirlash uchun salkam 1 milliard so'mga Artel maishiy texnikalarini sotib olgan. Bundan tashqari o'tgan yilgi o'qituvchi va murabbiylar bayramini tashkillashtirgani uchun Autograph Event nomli kompaniyaga qariyb 757 million so'mni to'lab berilgan. Bu kompaniya esa o'sha vaqtda Jahongir Ortiqxo'jayevga qarashli bo'lgan. Autograph Eventning hozirgi rasmiy egasi boshqa odam, lekin e'tiborlisi shu odamga qarashli Profi Event nomli yangi bitta kompaniya ham yaqinda Toshkent shahar hokimligidan 1 milliard so'mlik buyurtmani tendersiz olgan. Shartnoma Yangi O'zbekiston bog'ida qurilish, dekoratsiya va boshqa ishlar uchun tuzilgan. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Qurilganiga 2 yil bo'lgan G'alaba bog'i ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari sabab shu hafta vaqtincha yopildi. Tashabbusli byudjetning ilk mavsumi g'oliblari e'lon qilindi. Loyihada ishtirok etgan fuqarolarning soni ko'pchilik kutganidan ham yuqori bo'ldi deyish mumkin. Kelib tushgan takliflardan 40 mingtasi ovozga qo'yilgan bo'lsa, ularga 6 million 718 mingdan ko'proq ovoz to'plandi. Ochiq byudjet portalida bitta telefon raqam orqali faqat bitta tashabbusga ovoz berish mumkin. Shundan kelib chiqib, shartli ravishda bir kishi bitta ovoz bergan deb hisoblasak, loyihada 18 yoshdan oshgan o'zbekistonliklarning 3dan 1 qismi ishtirok etgani ma'lum bo'ladi. Bu darajadagi faollikni ochig'i hech kim kutmagan edi. Ayni shu raqamlar xalqimiz tayyor emas degan faraz asossiz ekanini yana bir bor isbotladi. Guvohi bo'ldikki, agar imkoniyat berilsa, xalqimiz byudjet mablag'lari to'g'ri taqsimlanishida faol ishtirok etishga tayyor ekan. Loyiha doirasida yo'llarni asfaltlash, ichimlik suvi tarmog'ini tortib kelish, maktablarni ta'mirlash kabi takliflarga pul ajratilishi uchun tashabbuskorlarning harakatlari e'tiborga loyiq. Faollar g'oliblik uchun alohida rejalar ishlab chiqishdi, turli taktika va strategiyalar qo'llashdi. Uyma-uy yurib flyerlar tarqatildi. Ovoz berganlarga maqtov yorliqlari topshirildi. Ayrim hududlarda ovoz berganlik uchun pul mukofot ham berildi hatto. Loyihada aholining faolligi rahbarlarni ham befarq qoldirmadi. Prezident qarori bilan 2000 dan ortiq ovoz to'plagan tashabbuslarning hammasi g'olib deb e'lon qilindi. Natijada g'oliblar soni yana 139 tagacha ko'paydi. Tashabbusli byudjetning ikkinchi mavsumi iyul oyida start oladi. Pensiya va nafaqalarni plastik karta orqali olishga rag'batlantiruvchi prezident qarori e'lon qilindi. Qarorga binoan pensiya va nafaqani plastik karta orqali oluvchilarning pensiya va nafaqasi 1%ga oshiriladi. Shuningdek, pensioner va nafaqaxo'rlar plastik kartadagi pulini naqdlashtirish uchun tuman markaziga borib yurishiga ham hojat yo'q. Xalq bankining sayyor kassalari mahallalarga borib, xohlovchilarning pullarini naqdlashtirib beradi. Pensiya va nafaqalarni naqd pulda yetkazib bergani uchun Xalq bankiga 1% miqdorda byudjetdan xizmat haqqi to'lanadi. E'tibor bering, bu mablag' pensionerlardan ushlab qolinish haqida tarqalgan ma'lumotlar asossiz. Yuqoridagi o'zgarishlar 1-maydan kuchga kiradi. Bundan tashqari, xorijdan 1800 ta bankomat olib kelinib, ular asosan olis tumanlarda o'rnatiladigan bo'ldi. Hafta boshida Shavkat Mirziyoyev yo'llardagi xavfsizlikni oshirish bo'yicha qaror imzoladi. Unga ko'ra, haydovchilarga yo'l harakat qoidabuzarligi uchun jarima ballarini hisoblash 2022 yil 1 dekabrdan boshlanadigan bo'ldi. Agar haydovchining jarima ballari 12 oy davomida belgilangan limitdan oshib ketsa, u haydovchilik huquqidan mahrum qilinadi. Qoidabuzar fuqaro jazo muddati tugagandan keyin haydovchilik guvohnomasini qaytarib olish uchun imtihon topshirishga majbur bo'ladi.
Qarorga binoan Toshkent va Nukus shaharlari hamda barcha viloyatlar markazlaridagi yirik chorrahalarga raqamli boshqaruv tizimlari joriy etiladi. Yo'l belgilari va svetoforlar ko'paytiriladi. Tuman va shaharlar yo'llarining xavfsizligiga qarab yashil, sariq va qizil toifalarga ajratiladi. Shuningdek, hokimlarga o'z hududida radar o'rnatish huquqi beriladi. Ana shu radarlar orqali kelib tushgan jarimalarning 30% shu hududdagi yo'llarni yaxshilashga sarflanadi. 7-aprel kungi yig'ilishda prezident ichki yo'llarni ta'mirlashni tezlashtirish bo'yicha topshiriq berdi. Yig'ilishda yangragan asosiy yangilik endilikda ichki yo'llarni ta'mirlashda sement betondan kengroq foydalanishga o'tiladi. Andijonda yangi tajribasi unga muvofiq viloyatdagi sement ishlab chiqarish korxonalari tomonidan klaster tashkil etilgan. Olis va cheka mahallalarda 23 kilometrlik qum shag'al yo'llar sement beton qoplamaga o'tkazildi. 31 mahallada asfalt beton o'rniga sementdan foydalanish orqali qurilishda 600 million so'm iqtisod qilindi. Buning hisobiga birgina 31 mahallada 350 ming dollarlik pulimiz tejaldi. Eng asosiy ushbu klaster 10 yil davomida o'zi qurgan yo'llarni kafolatli saqlashni zimmasiga olgan. Bu juda katta narsa. Ushbu topshiriqlarni ijrosi yuzasidan barcha mahallalardagi dolzarb ta'mir talab yo'llarimizni sement beton qoplamalarga o'tkazilib ta'mirlanadigan bo'ldi. Yakunlanayotgan haftada yana nimalar ro'y berdi? Qozog'iston o'z qo'shnilari, xususan O'zbekiston bilan ham yer usti chegara punktlarini 11-apreldan boshlab ochadigan bo'ldi. Mamlakat chegaralari 2 yil oldin koronavirus sabab yopilgan edi. Qozog'istonga kirish uchun manfiy PCR test sertifikati yoki emlanganlik pasporti bo'lishi kerak. Eslatib o'tamiz, 30-mart sanasidan boshlab Rossiya ham Qozog'istondan kirish punktlarini ochgan edi. Oliy sud Otabek Sattoriy ishini ko'rib chiqib, hukmni o'zgarishsiz qoldirdi. Eslatib o'tamiz, surxondaryolik bloger o'tgan yili bahorda 6,5 yilga qamalgan edi. Avtoyo'llar qo'mitasi raisi Abdurahmon Abduvaliyev va Andijon shahar hokimi Bahrom Haydarov hukumat majlisida ogohlantirildi. Vazirlar mahkamasi ularni jamoatchilik bilan to'g'ri aloqa o'rnata olmagan deb topdi. Eslatib o'tamiz, muammolar yuzasidan izoh olish uchun Bahrom Haydarovning oldiga borgan jurnalistlar allaqanday ayolning hujumiga duchor bo'layotgan edi. Zangiota tumani hokimi yordamchisi 16,5 ming dollar bilan qo'lga tushdi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, xuddi shu hokimning sobiq o'rinbosari ayni paytda qidiruvda, u ham korrupsion jinoyatda ayblanmoqda. Joriy yil 1-iyuldan boshlab bojxona bojlari bo'yicha imtiyozlar faqatgina qonun asosida beriladigan bo'ldi. Bu yaxshi yangilik, albatta. Biroq kelgusida nafaqat bojxona imtiyozlari, balki bojlarning o'zi ham qonun asosida belgilanadi va stavkalar pasaytiriladi, deya umid qilib qolamiz. Siz ortda qolayotgan haftada O'zbekistonda ro'y bergan asosiy voqea hodisalar dayjestini tomosha qildingiz. Tezkor, aniq va xolis yangiliklarni kun o'zida kuzatishda davom eting. Dam olish kuningiz maroqli bo'lsin.